Salom do'stlar. TikTok 20 videolar kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlarga Sardor Mamadaliyevning biografiyasi va so'nggi rasmlar kolleksiyasini taqdim etamiz. Sardor Mamadaliyev Namangan viloyati Chust shahrining Olmos qishlog'ida 1985 yil 10-oktyabrda tavallud topgan. Oilada 5 ta farzand, 3 ta akasi, 1 ta opasi bor. Eng kenja farzand. Dadasi shifokor, onasi uy bekasi. İlk qo'shig'i devonaman. Sevimli aktyorlari Zaynab Saddiyeva, Erkin Komilov, Obid Yunusov, Dilnoza Kubayeva. Sevimli taomi chohna palov. Sevimli sporti suzish.